Assalomu alaykum aziz ota-onalar. Hamda shirindan shakar jajji bolajonlar. Mana bugun sizlar bilan onlayn mashg'ulot orqali ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Bolajonlar, bu hafta mavzuyimiz o'simliklar olami edi. Bugun sizlar bilan ilm-fan va tabiat markazida gullar bilan tanishamiz. Bolajonlar, mana bu gullar menimcha hammaga tanish bo'lsa kerak. Çünkü erta bahorda onajonlarimiz yerlarga ekib qo'yishadi. Hozir esa hammaning uylarida chiroyli bo'lib ochilib turibdi. Mana bu rayhonning hidlari esa odamni maftun qiladi. Bolajonlar, endi mana bu tibagimizdagi gullarga qarasak, bu tibagimizda gullar ham hammaning uyida uchraydi. Derazamiz oldida qo'yamiz. Bu gullarda qanday xususiyatlar bor ekan? Bolajonlar, bu gullar karbonat angidridni yutib, bizlarga kislorod chiqarib berar ekan. Ya'ni changlarni yutib, toza havo chiqarib berar ekan. Endi mana bu kichkina kaktusga qarasak, tikonli. Bunda qanday xususiyat bor ekan? Bu kaktus ko'pincha kattalar kompyuter oldiga qo'yadi. Bu kompyuterdan chiqadigan nurlarni qaytarar ekan. Bolajonlar, bir biolog kaktusni tikonsiz qilib o'stiribdi. Qanday qildinglar? U har kuni gulga mehr berar ekan. Kaktus, senga tikonlar kerak emas. O'zim himoya qilaman seni deb har kun kaktus bilan gaplashar ekan, har kun mehr berar ekan. Shunday qilib uning kaktusi tikonsiz o'sibdi. Bolajonlar, ko'rdingizlarmi? Gullarga mehr berishimiz kerak. O'z vaqtida suv quyib turishimiz kerak gullarga. Endi bolajonlar, mana bu gullarga diqqat bilan qaranglar. Va bolajonlar, qani mana bu gulni menimcha hamma tanisa kerak. Momoqaymoq. Bu erta bahor elchisi. Erta bahorda ariq bo'ylarida, dalalarda o'sadi. Qizaloqlar buni gulchambar qilib boshlariga taqib olishadilar. Bu haqida xalq qo'shiqlari ham kuylangan. Mana buchi, bu qo'ng'iroq gul. Mana bu gulimiz, bu atirgul. Bu gul ham menimcha ko'pchilikning uyida uchraydi. Tikonli bo'lishiga qaramasdan, o'zi shunday chiroyli bo'lib ochiladi. Mana bu lola qizg'aldoq. Bu gulimiz ko'pincha tog'larda o'sadi. Mana bu gulimiz esa binafsha gul. Bu gulimiz boychechak. Mana bu gulimiz chinni gul. Mana bolajonlar, gullar bilan ham tanishib oldik. Gullar haqida ma'lumot ham oldik. Bolajonlar, gullarni ehtiyot qilinglar. Parvarish qilinglar, vaqtida suv solinglar, mehr beringlar gullarga. Bolajonlar, endigi mashg'ulotimizda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.